Onang yengil. Ha, Zulpa halol mehnatdaman, ishdaman, tezroq gapir. Siz ham мужик bo'lib uyga pul ko'tarib keling. Ha, men ham ertalabdan beri urdiraman, mashinani tagiga tashlayman deb yuribman. Hech kim urmayapti, shantajlikni ko'tarmayapti-da. Pul olib kelmasangiz uyga kirgizmayman. Bor, bor, bor. Voy, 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 voy. Tashqarida shopir ketib qolmadimi? Yo'q. O'zi ham актёрский ni yoqib boru. Mersdagi o'zimni itda irg'itibman. Bemor, sizga yomon xabarim bor. 3 kun umringiz qolgan. 3 kun? Ya, 3 kun umrim qolgan bo'lsa, 3 kunda saqani bosish kerak. Zo'r zo'r rejalarim bor. O'zingizni bosing, bemor. Keyin сразу o'lib olaman. Yig'ishtiring buni, uni, yig'ishtiring. Assalomu alaykum, singlim. Assalomu alaykum. Bu bankda odamni bolasiga necha pul kredit chiqarsa bo'ladi? 500 milliongacha. 500 million. Hamma dokumentni tayyorlab kelganman mana. Mahallada справка, kam ta'minlangan, ko'p ta'minlangan, turar joy, o'tirar joy, yotar joy, тупой ligim, jinniligim, капелька, apilka, bir arava o'tin, pechka, hammasini to'ktirib qo'ydim. Pulni bersalaring bo'ldi. Qanchada qaytaraman? 5 yilda qaytarasiz. 5 yil? Mana 500 million kreditni ham olib keldim. Qaytaradi deb o'ylayapti. 2 kun umrim qolgan. 2 kun umrim qolgan. Qani Ergash? Ergash? Nima kasal qo'yga o'xshab yotib olding, a? Tur. Shahboz? Nima yechilgan mahsiga o'xshab so'lib yotibsan? E, bundan zo'ri bor. 59 dan sindirish bandasiga emas. Tur. Buncha kuchni qaydan olyapsan? Yur, seni ham bir joyga olib boraman. Tez tez yur, keldik. Salom ber. Annyeonghaseyo, xush kelibsizlar. Tangim opa, beringda. Men bu koreyskiy 100 foizli original женьшень bo'ladi. Tushundingmi? Shuni ichganimdan keyin gumbokka o'xshab любой ni gummillatib yuribman. Tars tars. Tushundingmi? 80-70 yoshda bilasan, koreyslar salto otib yuradi. Yuzlari tiniq bo'ladi. Sababi женьшень ekan. O'zbekiston bo'ylab yetkazish xizmati bor. Faqat shu yerdan topasan. Ma женьшень. O, mazza bo'lar ekanda endi. Ya! Qalay ekan? Doring zo'r ekan, bo'ydoqlarga o'xshatib qo'ydi. Alo, 500 million kreditingiz oyiga 20 milliondan tushibdi. O'ldiradigan kalamish doring bormi? Nimaga? O'lasan desa 500 million kredit topman. Endi o'lguncha to'layman. Bilmabman-da. Bilmab.